Assalomu alaykum, birodarlarimiz, mana Tojikistondamiz, Tojikiston qo'llaridamiz. Mana kon o'sha alimin kon ekan. Mana bu yerda suvlar oqib kelyapti. Mana bu uzoqda ko'rgan sharshara. Orası nihayette şu manzara sağlık yani. Ajoyib joylar ekan. Mana bu eng qizig'i, mana bu manzaradan tashqari mana perevol. Birorta bir znak, nima, kamera yoki bir militsiya yo'q. Har kim o'zi o'z ehtiyot choralarini ko'rgan holatda ehtiyotkorlik bilan yurishar ekan. Radar ham yo'q. Biz ham bir maza qilib xuddi bir mana radar, cheklovlar yo'q, boshqa yo'q. Biz ham bir maza qilib yurib oldik. Haliga yechilib ketgan nima singari, toychoq singari maza qildik. Yo'llar mana ko'rib turibsiz. Nihoyatda ajoyib. Eng qizig'i yana qaytib aytaman, radarlar yo'q, cheklovlar, tunnellarda militsiyalar yo'q. Haliga nimalar yo'q. Va yo'limizda davom etamiz. Şey ajoyib yo'llar. Militsiyalar yo'q. Eng qizig'i radarlar yo'q, kameralar yo'q, hech nima yo'q. Har kim o'z xohishi bo'yicha mana ehtiyot chorasini ko'rgan holatda ehtiyotkorlik bilan yuryapti. Ajoyib manzaralar. Yo'llar tekis, to'g'ri pullik, ammo yo'llar nihoyatda tekis. Pul to'lanarga 29 so'm. 29 ming bizga pulga to'lanarga. O'sha nima bo'yicha nima qilinadi?